Uyda 1 daqiqada makiyajni o'chiradigan micellar suvini tayyorlayman. Qimmat vositalar shart emas, eng muhimi to'g'ri retsept. Bu vosita nafaqat makiyajni o'chiradi, balki terini yumshoq qilib, namligini saqlab qoladi. Ushbu micellarni tayyorlash uchun bizga kerak bo'ladi bolalar shampuni, kokos yog'i, dozatorli idish va qaynagan suv. Demak, tayyorlashni boshlaymiz. Idishimizga 1 osh qoshiq shampunimizni solamiz. 1 choy qoshiq kokos yog'imizni qo'shamiz. Kokos yog'larini siz barcha kosmetika do'konlaridan yoki dorixonalardan topishingiz mumkin. Endi ushbu aralashmamizga 100 ml qaynoq suv qo'yamiz. Chunki kokos bilan shampunimiz yaxshilab erib olishi kerak. Suvimiz qaynagan bo'lishi shart. Sababi kokos yog'imiz hamda shampunimiz bir xil massa bo'lishi kerak. Endi ushbu aralashmamizni dozatorli idishimizga solib olamiz. Micellar suvimizni sinab ko'ramiz. Demak, qo'limizga qalamni chizib olamiz, lab qalamini. Micellar suvimizni paxtali diskka sepib olamiz. Endi makiyaj yechishni ko'rishingiz mumkin. Mana. Bittada makiyajni oson yechadi. Endi siz do'konlardagi micellar suvlarga ehtiyoj sezmay qolasiz. Agar sizga mana shunday uy sharoitida tayyorlanadigan tabiiy retseptlarim yoqqan bo'lsa, unda go'zallik siri marafonimda qatnashing. Hoziroq kommentariyada marafon so'zini yozib qoldiring.